Toychoqni zavat qildik, xudo xolasa. Bugungi yo'nalishimiz Toshkentdan nasib qilsa Nukusga bo'ladi. Nukusga Abu Saxinning yukini ortamiz. Xudo xolasa bismillah deb yo'lga chiqamiz. Mana bizning garaj 9 avtobaza bu yoqda. Zapchast magazinlar. Kun sovuq, 4 gradus. Zapravkalar yaxshi bu tomonlarda bemalol bo'ladi. Xorazm tomonlarda. Endi bugun borib yarmini ortib qo'yadi, qolgan yarmini ertaga ortib sekin ertadan yo'lga chiqamiz. Qani ketdik bu yerdan. Furalarning turishini qaranglar. Toychoqlar, DAF, Mercedes eng zo'r mashina Mercedes bo'lsa kerak. Volvo ham yaxshi mashina. Mana bu yoqda remont ishlari ketyapti. Moyka ham ishlab turibdi. Moyka yaxshi moyka qiladi. Bratan, tinch bo'ling. Aka Husniddin ham o'ziga moyka qildirish kerak. Yo'lga chiqamiz endi. Ayshi dafa ham sotuvga qo'yibdi. Sekin pechkani qo'shaylik. Sog'ib ketdik-ku. Oyoqda yuguradigan qilib qo'yamiz. Garajdan chiqish. Bu yerdan Cobalt kelyapti. Davay ketdik. Bismillah deb sekin yo'lga chiqamiz mana. Suv lekin 50 ga ko'tarildi, sal oq tutun chiqyapti, parlanib. Family bo'lmay qoldi-da, bo'lmasa Family ham yaxshi yuk berardi. Family ham yaxshi bo'lardi. Hozir borib olib, mashinani qo'yib beramiz Bagurskiga. Klient bilan gaplashganda, aka kelavering. Ozgina ortib qo'yadigan joyi bor, ortib qo'yamiz. Qolganini asosan ertalab boshlaymiz degan. Endi ertalabgacha o'sha yerda bo'lamiz. Avtonomkada salarka kam qolgan. Salarkani o'sha yerda mashinalar ko'p bo'ladi. O'shalardan sog'olamiz. Zapravka sal ochiq bo'lishni boshlabdi yana bor. Kun sovib qoldi-da. Shunga ham balki. Sergelida biza, Sergelek mashina bozor, chap qo'limiz, o'ng qo'limiz avtosalon, bu yoqlar ham rovna 6-7 kilometr qoldi. 6-7 kilometr xudo xolasa yuk ortadigan joyimizgacha. Tungi Toshkent deydi-yu. Chiroqlar yoqib qo'ygan, juda go'zal manzara. Avtil bozor kiradigan joy. Bratim, nega bilmayapti boradigan joyini. Uspet qilarmikan biz? Uspet qilamiz. Davay. Ova. Ishqilib bu yoq qizil ko'rsatyapti, kurikka oldini. Qizil 10 tomondan yursak tezroq o'tib ketamiz. 10 tomon tezroq yuradi-da. Mana probka mana shu yerdan boshlandi. Probka boshlandi. Tak. Qani ko'raylik-chi. Voy, bu 12 daqiqalik prob ko'rsatyapti-yu, 12 daqiqa. 12 minutdan ham o'tadi bu probka. Mana qaranglar. Mashina bor. Mercedes yangi. Salafanaman.
Bakoylari mana ichida bo'ladi. Mana shu Mercedes'ni. Xudo xohlasa mana shu Mercedes'dan bitta olib minish niyat bor. Allohga oson. Bu yo'llar Yangi Hayot tumani. Changanlute. Pavorot yo'q, hech narsa yo'q. Molga o'xshab kirib kelaveradi. Sardor. Toshkent yurish ham ancha qiyin-da. Undan ko'ra viloyatda yurgan ma'qul. Har holda viloyatlarda pravila bor. O'tlarida unchalik emas. Yurayotgan joyini qaranglar. gradus pagoda ham. Zapravkalar uchun ham zapravkani yopib qo'yibdi. Kun sovib qoldi-da. Metan yopiq. Bizlar metan xudo xolasa nimagacha yetish kerak? Jizzax G'alla orolgacha yetish kerak. Bu yo'g'ini qani sekin yurib ko'raveramiz. Bizga lekin sabr bersin Alloh. Meni ko'rsat. 30 daqiqalik yo'l, yarim soatda 6 kilometr yo'lni yarim soatda bo'lsa o'tasida ko'rsatyapti. 6 kilometr. Abu Zahini bozoriga ham kirib olganman. Ana masjid. Chiroyli qurgan mana shu masjidda. Bozorning ichida. Hech o'ylamagan edim mana shu bozor ichiga kelib turib yuqortaman deb bora. Tag'in ham hozir ancha движение kam. Bo'lmasam boshqa paytlar to'lib ketadi bora. Endi yil boshi bo'lgan ekanmi? Men mana shu Ivikoni o'rniga qo'yib berar ekanman. Xudo xolasa mashinani. Mana taqir-tuqir narsalar o'rtaladida. Yuk ortish jarayoni ham boshlandi. Mana bunaqangi materiallarda har xil yo'llarni materiali ekan. Ana sekin menga yuklashga boshladi. Damas. Qo'ralar ham, bular hammasi yuk ortish kelgan mashinalar. Soat 10dan 36 minut o'tdi. Ana xudo xolasa 1,5 aksenka joy qoldi. Bozor ichida. Yuklar olib kelib yotibdi. Lavoda, aravalarda. Siplab qolmaydigan darajada uratdi. Atak yengil. Molni yengil yuklar. Hammasi. Bu Xorazm Bambaymi? Bambay deydi. Otkani qaranglar, balandligini. Masjid nihoyatda chiroyli bezak. Bu ham kech kelgan edi, o'tirgan havo. Oya. To'son region. Aytdimi? Xorazm Bambay deb. Balandligini qaraydi. Elektromobil ekan mana bu. BYD. Xudo xolasa abitdan keyingacha ortib bo'lishi kerak yukimizni. Ortib bo'lganda yaxshi bo'lar, tez chiqib ketardik. Nargalar kovushlar ekan. Korobka, usti bochkalar, mayda chudiklar, bozor yuklari. Lehko istaganga ber. Onda tomoni. Xudo xohlasa, menga Allohning fazli bilan yuklarimizni ortib Nukusga qarab yo'l oldik. Soat 14:37. Yukka ortib bo'ldik. Erkin postdan chiqdik. Xudo xohlasa yo'llar yaxshi, probka yo'q. Ayni yaxshi vaqtda chiqdimda.
Уже soat 5 ga borgandan keyin probkalar ko'payib, mamidlar ashib bardak bo'lib ketadi. Nukus endi qaydasan deb ketamiz endi. Havo ham 3 gradus bo'lyapti. 3 gradus. Bitta peshog'otni yopib tashlab yaxshi qildi lekin. Lekin yoqdan o'chibdi. Sekin. Toshkentga kirish oqimga qaraylar, ko'pligini. Mashinalar. Biz esa yo'lda davom ettiramiz, xudo xolasa. Qani ketdik. Metan zapravka. Sirdaryo. Layla uydir ekan bu zapravkani. Sho'pirlar 20 talikdan tushgandan keyin zapravka o'rtadan yomon yo'l bor, taqir-tuqir yo'l bor. O'sha yerda zapravkaga kirdik, xudo xolasa. Tak o'chirt. Yo'q, unchalik katta emas. Kelib sirazi mana 437 ni orqasiga qo'ydim. Endi sekin hamma yo'lga chiqqan, ko'payishni boshlayapti mashinalar. Hozir pastga tushib bir mashinani proverka qilish kerak. Tak, men bu yoqqa sal chiqibdi. Ko'p emas. Bu yoqqa material o'rtibdi, material chiqibdi. Material. Так. Нормальный. Chiqatdandir. Pisillab havo chiqaryapti-da. O'sh tomondan ekan, o'ng tomon. Energetikchi nimasi bor, trubkasi bor edi. O'sha trubkasidan chiqaryapti. Bu yo'lari normalniy. San oldi tomoni. Materiallarda shu material qo'rin berganmiz salsa. Bunaqa bakoyja yopib qo'yadigan darajada emas. Mana shu tomondan chiqarayotgan ekan. Shu tomondan ostatkamiz nechta qoldi ekan? Ostatki ham 50 ta qoldi. 50 ta yeta bormaydi-da 3 tochkaga. Mana shundan dalibga qilib qo'yib, keyin 3 tochkadan dalibga qilib, ya'ni yo'lda davom ettiramiz-da. Ay, toychoq. Paminga qo'ysam bo'lar ekan-a. Zatak bu ham bo'lib qolgandir. Xudo xolasa. Jizzaxga to'xtadik, G'alloro. Dan chiqarish 3 tochka. Bitta sherigim Qashqadaryolik aka Otabek aka kelyapti mana. O'zi yetib keldi. Gap yo'q. Mendan orqada edi, ancha orqada edi. Uspet qildi-yu kelishga. 6108 Prsepa. Ibekoni emblemalarini yopishtirib qo'ygan. Bayalda yaxshi Persep. Nima bilan komplekt qilgan? Kalla bilan Prsepa. Ko'k. Ko'k qilib. Nima gap Otabek aka? Yetib keldingizmi? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Mana shu mala bo'ladi Otabek aka. Sal savusini? Sal sovusin keyin nima qilamiz? Yo'q, o'sha pastdan kiramiz. Istaganka bu. Kechqurun mana shunda qulab, deyarli chiqarsa ham bo'ladi, lekin biz